O'zbek tasviriy san'ati azaldan jahonda o'z o'rni, yuksak maqomiga ega bo'lgan. U hamisha xalq dardi, o'y-fikrlari, quvonch-istamlari, umidu intilishlari bilan yashaydi va ularni aks ettiradi. Loqayt odam ko'ra olmagan, sezmagan og'riqlarni his qiladi va his qildiradi. Tasviriy san'at sukunat ichra taraladigan nido, hayqiriq. So'z ojiz bo'lgan fursatda insonning eng azobli tuyg'u va dardli haqiqatlarini rang va chizgilar yordamida ro'y-rost bayon etadi. Har bir san'at asarida albatta ijodkorning shaxsiyati, qalbi, e'tiqodi o'zini yaqqol namoyon qiladi. Axir asl san'at asarini shaxs, shaxslar yaratadi. Poytaxtimizda noyob ko'rgazma ochildi. Fransiyaning O'zbekistondagi elchixonasi o'zining madaniy dasturi doirasida Jamol Usmonov, Ofir Qodirov, Bobur Ismoilov, Yuliya Drobova, Inna Sandler kabi o'zbekistonlik musavvirlarning Parijga o'quv safari uyushtirgandi. Safar chog'ida rassomlarimiz o'qishdi, o'rganishdi, tajriba orttirishdi va ko'plab yangi asar yaratishdi. Aynan o'sha davrda yaratilgan ijod namunalari mazkur ko'rgazmada tasviriy san'at muxlislari e'tiboriga havola etilmoqda. Ko'rgazma har bir ijodkor uchun sinov, imtihon. Ushbu imtihondan hamyurtlarimiz yorug' yuz bilan o'tishiga ishonchimiz komil. Negaki ko'rgazmada namoyish etilayotgan har bir asarda o'zgacha falsafa, yangi g'oya, yangi fikr, yangicha qarash bor. Uni his qilish, anglab yetish ham insonga lazzat baxsh etadi. Qalbingizga quloq tutishga, u bilan so'zlashishga undaydi. Iskutso это очень важная часть моей жизни и san'at hayotimning muhim bo'lagi. U umr bo'yi men bilan birga yashab kelmoqda. San'at bu hayrat, san'at bu mening yuragim. San'at bu butun olamdir. Har bir odam uni o'zgacha tushunadi, his qiladi. Har bir odam buni o'zida tarbiyalashi, mujassam etmog'i darkor. Har bir insonning hayotida u muhim o'ringa ega bo'lmog'i lozim. San'at dunyoni qanday ko'rayotganingizni aks ettiradi. San'at orqali bu olamni teranroq anglash mumkin. U hayotni yana ham boyitadi. Umuman, san'atga oshno qalb hech qachon g'arib bo'lmaydi. Nazdimda u eng sodiq do'stdek. Raznimi sposobami. Я думаю, что искусство это как лучший друг в жизни. Ko'rgazmada asarlari namoyish etilayotgan mo'yqalam sohiblari allaqachon san'atda o'z o'rniga ega bo'lgan ijodkorlar. Xalq dardini teran his qilib, yuksak mezonlar asosida yashab, ijod qilayotgan zamondoshlarimiz. Bizni ham shu yuksaklikka undashdan charchamaydi ular. Des artistes ouzbek qui ont bu ko'rgazmani o'tkazishdan avval o'zbek rassomlari va san'at ahlining qaysi vakillari Fransiya instituti tomonidan olgan grantlari bo'yicha ko'p muzokara o'tkazdik va shu rassomlarni tanlashga harakat qildik. Fransuz institutining bu loyihasi 1960-yildan buyon mavjud. Butun dunyodagi san'at ahli, rassomlar, musiqashunoslar, barcha ijodkorlarni qo'llab-quvvatlash loyihalarini ishlab chiqishadi. Aynan shu loyihada ishtirok etgan rassomlarni tanladik. Bu loyiha doirasida yana bir o'zbek musiqashunosini Parijga yubordik. Sopol buyumlarni yasaydigan ustani ham Parijga jo'natgandik. O'sha joyda ishlab, 2 oy davomida 27 ta asar yaratib, o'sha yerda shaharchaning o'zining ko'rgazma zallari bor, o'sha zalda ko'rgazma qilib, odamlar kelib, juda qanaqadir boshchi deydi, ko'tarangi ruhda o'tdi. Keyin Toshkent qaytib kelgandan keyin ijodimda nima deydi, yaxshi tomonga o'zgarish ro'y berdi. Mana hozir mana ko'rgazma ham o'sha vaqtda bajarilgan ishlarga bag'ishlangan. G'afur Qodirov, O'zbekiston Respublikasi xalq rassomi. 1958-yil Toshkent viloyatida tavallud topgan. Benkov nomidagi Respublika rassomlik kolleji, Surikov nomidagi Moskva davlat badiiy institutining mahobatli rang tasvir bo'limini tugatgan. Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti mahobatli rang tasvir kafedrasida ishlab kelmoqda. 1990-yildan O'zbekiston badiiy akademiyasi ijodkorlar uyushmasi a'zosi, 1982-yildan boshlab shahar, respublika va xalqaro ko'rgazmalar ishtirokchisi. 2002-yilda O'zbekiston Respublikasi badiiy akademiyasi kumush medali bilan taqdirlangan.
2006-yilda O'zbekiston xalq rassomi unvoni berilgan. G'afur Qodirov asarlari Amerika Qo'shma Shtatlari, Angliya, Germaniya, Rossiya, Turkiya, Fransiya, Singapur, Xitoy va boshqa davlatlarda shaxsiy hamda badiiy ko'rgazmalarda ishtirok etib kelmoqda. 1991-yil Parij xalqaro san'at markazida mahoratini oshirgan. Men 16 yılda Fransa'ya sefer kıldım. 3 ay mabaynıda icat kılışka muvaffakiyet buldum. Paris'de birinci madde bugendeyken onu kana kadar başka koz bilen kuruşka hareket kıldım diyeyim. Yani Fransa'nın multikulturizm siyaseti kurulgen binolar hammasini ko'rib qanaqadir taassurot olib bir turkum ishlarni ishlashga to'g'ri keldi. O'sha turkumni bir qismini shu yerda bir ko'rgazmada ko'rsatamman. Jamol Usmonov. Jamol Usmonov 1961-yil Toshkent shahrida tavallud topgan. 1986-yil Ostrovskiy nomidagi Toshkent teatr va rassomlik institutining rang tasvir bo'limini tugatgan. 1986-yildan buyon yurtimizdagi, shuningdek, xalqaro ko'rgazmalarda ham faol ishtirok etib kelmoqda. Xususan Amerika Qo'shma Shtatlari, Gollandiya, Germaniya, Rossiya, Shvetsariya, Xitoy, Koreya davlatlarida ijod namunalari namoyish etib kelinmoqda. Jamol Usmonov serqirra iste'dod sohibi, ham tasviriy san'at, ham zamonaviy san'at yo'nalishlarida sermahsul ijod qilib kelmoqda. Uning ijodida lirizm, nafosat bilan yo'g'rilgan, chuqur falsafiy ma'no, ulug'vorlik va beg'uborlik mujassam. 2015-yilda Parij xalqaro san'at markazida o'z mahoratini oshirgan. Kimi 12-yil Fransa elchixonasini va Fransa elchisini taklifi bilan Fransiyaga shu Cité des Arts degan joy bor, Parij markazida butun dunyoga taniqli joy. Bu rassomlar shaharchasi deyiladi. 386-390 ustaxonadan iborat. Har bir ustaxonada butun dunyodan rassomlar bor. Borib o'shda ijod qilib keldim. Albatta Parij bu butun dunyo madaniyat markazi deb nomlash haqli shahar. Bobur Ismoilov. Rassom Bobur Ismoilov 1973-yil Toshkent shahrida tavallud topgan. Benkov nomidagi Respublika rassomlik bilim yurti, Mannon Uyg'ur nomidagi san'at institutida ta'lim olgan. O'zbekiston badiiy akademiyasi ijodkorlar uyushmasi a'zosi, O'zbekiston badiiy akademiyasi oltin medali sohibi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlangan. 1993-yildan buyon xalqaro va respublika miqyosidagi ko'rgazmalarda muntazam ravishda ishtirok etib kelmoqda. 2016-yillar mobaynida Fransiyada shaxsiy ko'rgazmalari bo'lib o'tgan. Shuningdek, London, Washington, Moskva, Dubay kabi shaharlarda ham asarlari namoyish etilgan. So'nggi yillarda Moskvadagi Frida Foundation galereyasi bilan hamkorlik qilmoqda. Bobur Ismoilov 2012-yil Fransuz institutining Parij xalqaro san'at markazi ijodiy dasturining g'olibi bo'lgan. Inna Sandler 1976-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan.
rassom, dizayner, illyustrator. O'zbekiston badiiy akademiyasi ijodkorlar uyushmasi a'zosi. 1996-yildan buyon turli badiiy ko'rgazmalar, loyihalar, zamonaviy san'at anjumanlarining doimiy ishtirokchisi. 2015-yil Fransuz institutining Parij xalqaro san'at markazi ijodiy dasturi g'olibi bo'lgan. 2016, 2017 va 2019-yillarda Parij va Toshkent galereyalarida shaxsiy ko'rgazmalari tashkil etilgan. 30 ga yaqin kitobning dizayni va bezagini yaratgan. Yuliya Drobova 1984-yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Toshkent arxitektura va qurilish instituti magistraturasining dizayn yo'nalishida tahsil olgan. 2010-yilda Fransuz institutining Parij xalqaro san'at markazi ijodiy dasturining g'olibi bo'lgan. Toshkentdagi Fransuz institutida uning grafik asarlari, fotografiyalari va installyatsiyalaridan iborat ko'rgazmasi namoyish etilgan. 2006-yildan beri turli ko'rgazma va madaniy loyihalarda ishtirok etib kelmoqda. Hozirda bolalar uchun mo'ljallangan kitoblar uchun rasm chizadi. Har bir inson, har bir rassom uchun olam bor bu o'qish, bu ko'rish, chunki buyuk muzeylar, boshqa rassomlar bilan munosabatlar u juda ham meni ijodimda qanaqadir bir katta o'zgarishlarga sababchi bo'lgan. Bizda bir gap bor. Parijda tug'ilish hammaga ham nasib etmaydi, lekin u yerga borib, o'zingni yana qayta anglash imkoni barchaga berilgan. Bizning diyorimizga ham xush kelibsiz. Это что вы обдумываете? Францияны хозирги халатыдан илхом алдым. Францияда, Парижда яшагандан кейин, оша Парижга, Францияга багышлап ишлагандым. Беттиги ишларым башача Париждаги ишларым умуман Францияга багышланган, Парижга багышланган. Мен Парижда Наполеонны maqbarasini ko'rdim. U yerda muzey bor. Muzey invalidov degani. O'sha muzeyda narsalarini ko'rib bir taassurot oldim. Keyin multikulturalizm siyosatini ko'rgandan keyin u yerda Fransiyaning aholisidan tashqari, tub o'zining aholisidan tashqari juda ham ko'p arablar, hindistonliklar va hokazo va hokazo boshqa davlatlardan kelgan muhojirlarni ko'rdim. O'sha narsa menga ta'sir qildi, deyim. O'shalarni bir Parijski gamburger degan ish qildim, shuni bag'ishladim. Да, очень интересно, но вот идея выставка. Fransiyaga sayohat o'zbek rassomlari uchun ilhom manbai bo'ldi. Har biri uni o'zi uchun kashf qildi. Jamol Usmonovning Parij gamburgeri juda falsafiy, chuqur ma'no va yumorga ega bo'lgan kuchli asar deb hisoblayman. Ha, bu asar orqali men Parijni boshqa tomondan, yangicha nigoh bilan ko'rdim deya olaman. Другим способом на город. Parijda juda ham muzeylar ko'p. Biz oldin illustratsiyada, kitoblarda ko'rgan rassomlarimizni biz o'zini muzeylarida yaqqol ko'rdik-da. O'sha narsa qanaqadir professional jihatdan bizga ancha-muncha yordam berdi. Rassom ijodkor sifatida siz amal qiladigan eng asosiy qoida nima? O'zingga xiyonat qilmaslik. Eng asosiy narsa shu deb o'ylayman rassom uchun. Men uchun eng asosiy bu erkinlik. Men o'ylashimcha qachonki ijodkor erkin bo'lsa, o'shanda ijodkor mustaqil bo'ladi. Qachonki ijodkordan erkinlikni ozgina siqib qo'yishsa, ijod tamom bo'ladi. O'shada ijod jonini beradi. San'at yordamida g'oya va fikrlarni ifodalash, atrofdagilarga yetkazish mumkin. Tashkil qilgan ko'rgazmamiz so'zlarimga yaqqol misol bo'lib xizmat qila oladi. U mamlakatlar, xalqlar, madaniyatlar,
odamlar orasida rishta bog'laydi. Bir-birimizning tilimizni bilmasligimiz mumkin, ammo ko'rgazmada namoyish etilgan asarlarga qarab rassomning qalbi, tasavvuri, xayolot dunyosi, tiynati, uning dardlari, istiroblari, quvonchlari, uni qiynayotgan savollar haqida bilib olish mumkin. Asar o'zi siz bilan muloqotga kirishadi, so'zlashadi, dardlashadi, fikrlashadi. Fransiyaga borib kelgan bir rassom: "Bu ijodiy safar meni o'zgartirdi, dunyoqarashimni kengaytirdi, ijodimni boyitdi" deya e'tirof etmoqda. Demak, biz o'z oldimizga qo'ygan maqsadga erishdik. Parij san'atga oshufta qalblar uchrashadigan makon bo'lishini istardik. Aslida ham shunday. Xalqlarimiz orasidagi bu kabi rishtalar paydo bo'lishi uchun xizmat qilishdan, izlanishdan charchamaymiz. Hozirgi paytda 2021-yil uchun loyihalarimizni ishlab chiqyapmiz. Albatta, uni yana ham keng miqyosli madaniy sohalarning barchasini qamrab oladigan qilishga harakat qilamiz. 2020-yilni sarhisob qiladigan bo'lsak, pandemiya bo'lishiga qaramay, bu yil ham qator ishlarni amalga oshirishga muvaffaq bo'ldik. San'atning ommabop yo'nalishlaridan biri kino, xususan hujjatli kino bo'yicha yosh ijodkorlar uchun katta trening o'tkazdik. Musiqa yo'nalishi bo'yicha ham turli va ko'p loyihalarni amalga oshirdik. Ilhom teatri bilan yaqindan hamkorlik qilamiz. Bu ishlarni kelgusi yilda ham davom ettiramiz. Ularning qamrovini yana ham kengaytiramiz. Ijodkorlar, ijodiy jamoalar bilan aloqalarni mustahkamlash borasida rejalarimiz talaygina. Har biri o'z samarasini beradi degan umiddamiz. Madaniy soha nihoyatda keng, uni qamrab olish oson emas, lekin biz qo'limizdan kelganicha ijodkorlarni qo'llab-quvvatlashga, ularga ko'mak berishga harakat qilamiz. O'zbek, ça nous oriente un peu dans notre action. Ularning asarlari dunyoning eng nufuzli muzeylari yo ko'rgazmalaridan munosib o'rin egallab turibdi. Bugun esa ular yana biz bilan birga. Bizni sertashvish hayotimizning shiddatidan biroz chetlashib, qalbimizga quloq solib, orzu qilish va hayratlanishga chorlamoqdalar. O'zbekiston imed большой популярность. Fransuzlar O'zbekiston haqida eshitishgan, bilishadi, bu yerga kelishadi, bu yerga kelishga oshiqadi va imkon qadar yana ham yangi va ko'proq ma'lumotga ega bo'lishni xohlaydi. Ular uchun O'zbekiston sehrli, jozibali diyor. Madaniyatingiz rang-barang, merosingiz ulkan. Fransiya, xususan Parijni dunyoning ko'plab rassomlari, ijod ahli uchun ilhom manbai deymiz, ammo O'zbekiston, uning o'tmishi, o'ziga xos turfa madaniyati, ajabtovur udumlari, hayratomuz an'analari, soddadil insonlaringiz ham odamni lol qoldiradi. Yaqindagina Nukusga borib keldim. U yerda Savitskiy muzeyida bo'ldim. Sharq, uning madaniyati hamisha o'ziga san'atkorlarni rom etgan. Eshitgan boshqa, ko'rgan boshqa deb to'g'ri aytishadi. Muzeyda o'z ko'zim bilan ko'rgan asarlardan olgan taassurotlarimni so'z bilan ifodalay olmayman. Hayratga tushdim. Uning ma'no mohiyatini tushunmoq uchun ko'p mushohada qilish, mulohaza yuritish kerak. Bu qalb mehnatini talab qiladi. Tuyg'ularingiz yuksaladi, mayda narsalardan balandlashasiz. Fransiyadan suratkashni taklif qilishni rejalashtirganmiz. U butun O'zbekistonni kezib, uning odamlari, tarixiy obidalari, tabiat manzaralarini suratga oladi. Asosiy maqsad shu zaminda yashovchi xalqning nima bilan va qanday yashayotganini ko'rsatish. Suratkash uchun bu keng ijod maydoni. Как-то народ живёт со своими традициями, с улыбками детей, и для фотографа это рай. Albatta, shunday qissa bo'ladi, ularga yoqadi. Obida bilan, lekin inson kerak odamga, chunki keladi, albatta, mana Buxoromi, Samarqandmi, Xivami, boshqa shaharlarni, Termizmi borib ko'radi. Lekin ular quruq muzeyga o'ziga borib ko'rish emas, balki tarixi bilish, odamlar bilan munosabatda bo'lish, albatta, taassurot boshqacha bo'ladi. Ko'rgazmaning tantanali ochilish marosimida elchixona xodimlari, musavvirlar, ijod ahli ishtirok etishdi. Ushbu kichik bo'lsa-da, ammo chin ma'nodagi san'at bayramida o'ta samimiy, do'stona, iliq kayfiyat hukm surdi. Alors le but de cette exposition c'était de reprendre contact avec Bu yil sanitar vaziyat bilan bog'liq muammolar bo'lgani sababli madaniy sohadagi deyarli hamma tadbirlar yo'qqa chiqdi. Shuning uchun biz ancha o'ylab ochiq havoda ko'rgazmani tashkil qilishga qaror qildik. Nafaqat elchixonaga taklif etilganlar, balki butun Toshkent shahri aholisi, poytaxt mehmonlari asarlarni bemalol tomosha qilish imkoniga ega bo'lishi uchun uni ochiq havoda tashkil qilishga qaror qildik va bu ishni amalga oshirganimizdan xursandmiz.
Bu ko'rgazma juda ham chiroyli g'oya, ko'chada qilinganligi bu juda ham kerak narsa, chunki uncha-muncha bizani odamlarni bu ko'rgazmami, muzeymi yoki ko'rgazma zaliga olib kirish o'zi bir qiyin narsa bo'lib qolgan oxirgi yillarda. Bu yil albatta mana bu pandemiya bo'lib, tadbirlar kam bo'lib ketgan. Fikrimcha ko'chada bo'lgani juda ham to'g'ri fikr, odamlar ko'radi. O'tgan ketgan ko'ziga tashlanadi. Bu albatta maqsadga muvofiq. Chunki olib qaraganda mana misol dunyoda Yevropada eng madaniyatga boy xalqlardan bittasi bu fransuzlar. Dunyoda bir o'zini o'rnini oladigan millatlardan bittasi O'zbekiston mana shu yerni xalqi biz shu narsani tushunib olishimiz kerak. Nimaga bizda O'zbekistonda shuncha narsa bo'lib turib, shu hammasini birinchidan tan olmaymiz, bilmaymiz, bilimimiz yetmaydi. Oxirgi yillarda ko'pincha oyoq ostida ham qo'rayapmiz. Fransuz xalqini umumiy olib qaraganda bilim doirasi, o'qimishliligi shu narsa eng asosiy shu. Agar u xalqda shu narsalar bo'lmaganida bular Eiffel minorasini ham, o'sha kafelarni ham, Ernest Hemingway yurgan muzeylarni ham shu holatda saqlab qolmasdi. O'shanga men aytayotganim, bizani xalq, bizani millat hozirgi kunda bilimini oshirishi kerak. Chunki bu narsa shuni hozir saqlab qolib, kelajak avlodlarga yetkazib berish bu bizani burchimiz deb o'ylayman. Да, мы работаем на разные направления. Hozir butun dunyoda pandemiya bo'lgan bir paytda yirik tadbirlar, katta ko'rgazmalar, anjumanlar, ijodiy uchrashuvlar uyushtirish imkoniga ega emasmiz. Ammo umidlarimiz so'ngani yo'q, rejalarimiz ulkan. Tez orada yo'llar ochilsa, Parijdagi mashhur Louvre muzeyidan mutaxassislar kelib, noyob qadimiy osori-atiqalarni tiklash bo'yicha ishlarni amalga oshiradi. Shuningdek, fransiyalik mutaxassislar o'zbek hamkasblari bilan tajriba almashadi, malakasini oshiradi. Bu ham hamkorlikning bir ko'rinishi nazdimda. U O'zbekiston yurtingizda sayyohlik rivojlanishi uchun yana bir muhim jihat bo'ladi degan umiddaman. Umuman, aloqalar ravnaq topib borgani sari yangi yo'nalishlar, yangi yo'llar, yangi maqsad manzillar ochilaveradi. Открываются новые направления. Alors pour l'Ouzbékistan, je suis arrivé. Yurtingizga yaqinda keldim. O'zbekistonning boy tarixi, rang-barang madaniy merosi, go'zal an'analari va urf-odatlarini to'liq o'rganish niyatim bor. Albatta, buni uddasidan chiqish qiyin, lekin madaniyat, san'atingizga bo'lgan qiziqishim cheksiz. Xususan, ushbu ko'rgazmada ishtirok etayotgan rassomlarning ishi ham fransuz san'at shaydolari uchun nihoyatda qiziq bo'lishiga ishonchim komil. Umuman, xalqimning O'zbekistonga, sizlarning turfa madaniyatingiz, san'atingizga bo'lgan qiziqishi samimiy, e'tibori beqiyos. Ikki xalq o'rtasida madaniy ko'priklarni mustahkamlash uchun xizmat qilish mening vazifam. Bu yo'lda halol va betinim ishlash uchun shu yurtga kelganman. Mehnatimning ijobiy natijalari ikki xalq o'rtasidagi do'stona madaniy aloqalarning yana ham yaqin, tushunarli, samimiy bo'lishida ko'rinadi degan umiddaman. Française à faire connaître. У узбеков многие качества. Я бы сказал, что то, что меня поражает особо. O'zbek xalqi nihoyatda ochiq ko'ngil, mehribon ekan. Aynan shu fazilatlar haligacha meni hayratga solib kelmoqda. Buni har kuni ko'raman, his qilaman. Bu fazilatlar men uchun muhim ahamiyatga ega. Ular faoliyatimga ijobiy ta'sir ko'rsatib kelmoqda. Pandemiya bo'lishiga qaramay, bunday tadbirlarni o'tkazishga bo'lgan ishtiyoqimiz so'nmagan. O'zbekiston xalqidan mehri, samimiy munosabati uchun minnatdorman. Menga ishlash uchun kuch-quvvat bermoqda u. Men o'zim musiqashunosman. Musiqani o'z sohamni juda yaxshi ko'raman. Har bir xalqning madaniyati, milliy musiqasi men uchun qiziq, ilhombaxsh. O'zbekistonga kelib, o'zbek madaniyatini o'rganishga kirishdim. Bunda menga televideniye va radio ham yordam bermoqda. Shashmaqom meni hayratga soldi. Uni o'rganish istagi paydo bo'ldi menda. Juda go'zal, betakror, jozibali, sehrli ekan. Uning sirlarini hali anglab yetishim kerak. C'est un sujet important, c'est vrai que le
Madaniyat va ma'rifat telekanalini yaxshi bilaman, uni tomosha qilaman. Ko'rsatuvlarning badiiy saviyasini tushirmaslikka harakat qilishingiz kerak. Biz esa Fransiyaning O'zbekistondagi elchixonasi vakillari bunday yordamimizni ayamaymiz va sizlar bilan hamkorlik qilishga hamisha tayyormiz. Butun O'zbekiston xalqini elchixonamiz tomonidan tashkil etilgan ko'rgazmani tomosha qilishga, undan bahramand bo'lishga taklif etaman. San'at odamlar, millatlar o'rtasidagi do'stona munosabatlarni tiklaydi, mustahkamlaydi va davom qiladi. Fransiyaning O'zbekistondagi elchixonasi xayrli ishga qo'l urib, muntazam ravishda hamyurtlarimizni Parijda joylashgan dunyodagi mashhur rassomlar shaharchasiga o'qish, tajriba orttirish uchun yuboradi. Ana shunda ijodiy safarlar chog'ida yaratilgan asarlar bugun ko'rgazmada namoyish etilmoqda. Mutlaqo bepul. Shundoqini ko'chada o'z ishlari, tashvishlari bilan shoshib ketayotgan yo'lovchi to'xtang. Bir zumgagina to'xtang. Qarshingizda ko'plab odamlarni hayratga solib kelayotgan ijod namunalari, asl san'at asarlari. Ularga e'tibor bering. Ular sizni befarq qoldirmaydi, ishoning. Ularni his qiling. Zero san'at asarini tushunish emas, avvalambor his qilish kerak. San'at odamning qalbini yumshatadi, gina va adovatlarni yo'q qiladi. Odamlar, millatlar, davlatlar orasidagi ziddiyatlarni bartaraf qilib, bir-biriga nisbatan mushohadali, sabrli, mehrli, bag'ri keng bo'lishga undaydi, o'rgatadi. Har bir xalq uchun tinchlik, osoyishtalik, hamjihatlikda yashash o'ta muhim. Qurol bilan vayron bo'lgan qalblar, yurak yaralari san'atning hayotbaxsh kuchi bilan bitadi, tiklanadi, poklanadi, go'zallashadi, yuksaladi.